Washingtondan Amerika ovozi namoyish etadi. Shu kunning eng dolzarb mavzulari: Markaziy Osiyo, xalqaro hamjamiyat, Amerika xalqi va hayoti, siyosiy, ijtimoiy va madaniy yangiliklar. Bularning hammasi bizning kundalik radio dasturlarimizda va haftalik Amerika manzaralari ko'rsatuvida. Shuningdek, internetdagi sahifamizda Amerika ovozi xolis, tezkor va ishonchli axborot manbai. Bugungi dasturimizda NATO va zamon, Shimoliy Atlantika alyansi kelajagi, Markaziy Osiyoda axborot vositalari va ijtimoiy tarmoqlar qanchalik faol, robot hamrohlar, dunyoning bu qismidagi siyosiy, iqtisodiy va ijtimoiy manzara. Tafsilotlar bilan Washingtondagi studiyamizda Navbahor Imamova. Assalomu alaykum. Amerika xalqi va hayoti, tashqi siyosati va global mavzular haqidagi dasturimiz huzuringizda. NATO Shimoliy Atlantika harbiy ittifoqi ildizi Yevropa va Shimoliy Amerikaga borib taqaladi. Ammo global tahdidlar ko'payishi bilan alyans ham faoliyat doirasini kengaytirmoqda. Xususan Osiyo Tinch okeani regionida 28 davlat a'zo bu blokda Amerika eng yirik kuch. Tashkilotning 250 million dollarlik byudjetining 22% Vashingtonning hissasidir. Barcha a'zolarning mudofa uchun xarajatini qo'shib hisoblasak, qariyb 1 trillion dollarga yetadi. Xo'sh, bu holi bilan NATO kelajakda qanday ittifoq bo'ladi? Shimoliy Koreya rahbari Kim Chen Un AQSh prezidenti Donald Tramp bilan uchrashish evaziga raketa sinovlarini to'xtatib turishga rozi. Ammo bu Pxenyan yadro programmasidan voz kechadi degani emas. This behavior of North Korea NATO rahbari Jens Stoltenbergga ko'ra, Shimoliy Koreya global tahdid. NATO qo'l qovushtirib o'tirmaydi. Shimoliy Koreya o'zi joylashgan region bilan cheklanib qolmayapti, deydi mudofa bo'yicha ekspert Barry Powell. Yaqin orada AQShni ham, Yevropani ham o'ra oladigan raketalarga ega bo'ladi. Atlantika va Tinch okeani bo'yidagi davlatlar bir yoqadan bosh chiqaribgina Shimoliy Koreyani bu yo'ldan qaytarishi mumkin, deydi Powell. General James Jones 2003-2006 yillar orasida Yevropada NATO qo'shinlari qo'mondoni bo'lgan. Avstraliya, hatto Pokiston va boshqa davlatlardan rasmiylar NATO haqida ko'proq bilishni istab kelishardi. NATO kelajagi yanada kattaroq tashkilot. Ammo alyans global intilishlari bilan shoshmasligi lozim. Hamkorlikdan boshlab, keyin vaziyatga baho bersa bo'ladi, deydi general. Tinch okeani mintaqasida 4 davlat NATOga hamkor: Avstraliya, Yaponiya, Yangi Zelandiya va Janubiy Koreya. Avstraliya va Yangi Zelandiya NATO bayrog'i ostida Afg'onistonga qo'shin safarbar etgan. Yaponiya va Janubiy Koreya esa qayta qurish va taraqqiyot loyihalari uchun salmoqli hissa qo'shgan. To'rttala mamlakat Somali suvlarida qaroqchilikka qarshi missiyalarda qatnashadi. NATO bilan hamkorlik to'g'risida kelishuvlar imzolangan. Bundan tashqari Tailand, Malayziya va Singapur ham harbiy blok bilan sheriklikka ishtiyoqmand. Hindiston va Indoneziya ham hamkorlik qilishga qiziqish bildirmoqda. Tahdidlar global ekan, G'arbiy alyans o'z faoliyat doirasini kengaytirishi tabiiy, deydi sobiq qo'mondon James Jones. Shimoliy Atlantika shartnomasi tashkiloti faqatgina Yevropani himoya qiluvchi tashkilot bo'lib qolmasligi kerak. Chetda faqat Rossiya qolyapti. Rossiya Yevropani yengishga qodir emas, deydi Jones. NATO 1949 yilda tuzilganidan buyon missiyasi o'zgarib boryapti. 1950 yillarda sovetlardan himoya vazifasini bajargan. 1960-70 yillarda esa NATO g'arbu sharqni yaqinlashtirish vositasi bo'lgan. 1990 yillarda Sharqiy Yevropa va Markaziy Osiyoni barqarorlashtirishda ham qo'llangan. Global xavfsizlik oldingi o'ringa chiqqan 21 asrda harbiy alyans yana o'zgarmoqda. Yelade Franceski, Shohruh Hamro, Washington. Yer yuzining qay burchagida yashamang, sizni boshqalar bilan bog'laydigan ijtimoiy tarmoqlar, sizga kunning dolzarb masalalari va yangiliklari haqida xabar beradigan vositalar Markaziy Osiyoda bugun qanchalik faol?
Қырғызстанлық журналист Толқын Умаралиев Озодлик телерадиосының интернет ва хусусан иштимой тармоқларга мўлжаланган дастурлар устида ишлайди. Markaziy Osiyodagi bugungi axborot bozori, matbuot erkinligi va zamonaviy jurnalistika bo'yicha keng ko'lamli bilim va tajribaga ega mutaxassis u. Yaqinda To'lqin Umaraliyev Vashingtonga kelganida biz bilan muloqot qildi. To'lqin, siz bilan men jurnalistikaga kirib kelganimizda bunga ham ancha bo'lib qoldi. Bir tomonlama endi axborot, ya'ni dasturni tayyorlar edik, efirga uzatar edik, keyin kelasi dastur ustida ishlashni boshlar edik. Hozir dasturni iloji boricha joyli uzatamiz, keyin yana alohida uzatamiz va doimiy ravishda muxlislar bilan aloqadamiz. Hozir mana Markaziy Osiyodagi agar bir axborot bozoriga qaraydigan bo'lsak, nimalar ko'zga tashlanyapti, qanday o'zgarishlar? O'zbekistondan boshlasak. O'zbekistonda juda katta o'zgarishlar oxirgi 1,5 yilda ichida ayniqsa juda katta o'zgarishlar ro'y beryapti ijtimoiy tarmoqlarda. Bunga ko'p sabablar bor va asosiy sabab albatta bu siyosiy iqlimning o'zgarishi, siyosiy vaziyatning o'zgarishi, Islom Karimov vafot etib o'rniga Shavkat Mirziyoyevning kelishi va uning siyosati juda katta ta'sir o'tkazdi. Shu qator sabablar tufayli hozir O'zbekistondagi o'sha ijtimoiy tarmoqlardagi faoliyat o'sha atigi 1,5 yil oldingi bir vaziyatga solishtiradigan bo'lsak, bu juda ham katta o'zgarish. Va sifatli o'zgarish deb aytgan bo'lardim, chunki birinchidan O'zbekistonda ichidagi ommaviy axborot vositalari ham faolroq foydalana boshladi ijtimoiy tarmoqlardan. Ular taklif qilayotgan kontent ham yaxshi tarafga o'zgardi. Va ikkinchidan o'sha yuzerlarning, ya'ni ijtimoiy tarmoq foydalanuvchilarining o'zlari ham bir kuch ekanini sekin-sekin anglab yetishyapti. Ya'ni ular olib chiqayotgan muammolar, muhokama qilayotgan muammolar jamiyatga bir o'z ta'sirini ko'rsata olishini sezishib anglashyapti hozir shu paytda. Va bu menimcha juda ham yaxshi trend. Chunki u bir demokratiyaning bir qismi. Va o'ylaymanki, bu narsa davom etadi va bir yana ham bir kattaroq o'zgarishlarga olib kelandi. Yaqingacha biz Qirg'izistonda odamlar ijtimoiy tarmoqlarda eng faol deb kelar edik. Hali ham shundaymi? Birinchi o'rindami hali ham Qirg'iziston? Albatta, hozircha hali ham shunday. Chunki birinchidan o'sha aytib o'tganimdek, ommaviy axborot vositalari Qirg'izistonda o'zida bu narsa 2010 yildan beri boshlangan O'zbekiston Qirg'izistonda, ya'ni o'sha 2010 yilgi inqilob oldi va keyingi vaziyatlar juda ham katta ta'sir ko'rsatgan. Unda o'sha asosiy bir anaqa asosiy bir maydon, ma'lumot maydoni, saytlar yopilib boshqa bo'lib 2010 yilda o'sha inqilob paytida ko'pchilik o'sha asosiy ma'lumotni shu ijtimoiy tarmoqlardan ola boshlagan. Blog bo'lgan saytlar faqat o'sha yerda ma'lumotni chiqara boshlagan va shundan keyin ham shunaqa shu bir trend qoldi. Va o'sha foydalanuvchilarning o'zlari ham o'sha paytda masalan Twitter boom bo'lgan edi Qirg'izistonda. Ya'ni juda ko'pchilik hatto Twitter revolution deb ham aytgan, Twitter inqilob bo'ldi O'zbekistonda deb Qirg'izistonda deb aytgan. Chunki o'sha paytda Twitter juda ham katta hissasini qo'shgan edi siyosiy o'zgarishlarga, 2013 yilgi o'zgarishlarga. Va shu narsa hali ham davom etyapti. Endi hozircha Qirg'izistonda bir O'zbekistonga qaraganda nima deydi, boshqacha o'zgarishlar, salbiy o'zgarishlar, oqsash. Ozgina oqsash, ozgina ham emas, bir yaxshigina oqsash bor Qirg'izistonda. Ketma-ket sudlovlar. Sud, nafaqat o'sha ommaviy axborot vositalarini sudlash, balki foydalanuvchilarni yozgan kommentlari uchun, bo'lishgan ma'lumot uchun sudlash yoki o'sha maxsus xizmatlarga chaqirish holatlari ko'p bo'ldi, bo'layapti ham hozir. Shuning uchun bir oxirgi 1,5 yilda, 1 yil ichida Qirg'izistonda bir yaxshi bir o'xshash bor. Bu endi yangi prezident kelib bir o'zgararmikin deb kutib turibmiz hozir. Lekin hozircha sud ishlari to'xtagan yo'q jurnalistlarga va axborot vositalariga qarshi. Deputatlar hali ham parlamentda o'sha internetni yana ham to'sish, cheklash chaqiriqlari bilan chiqishmoqda. Shuning uchun bir hozirgi bir qisqa vaqt ichida menimcha bir yaxshi o'zgarish Qirg'izistonda bo'lmasa kerak. Lekin baribir shu paytda o'zida Qirg'izistonda o'sha internet baribir hozircha eng bir erkin
бір жойлардан бірі маркез ашылды. Мұхыты, нисбатан. Нисбатан, а, нисбатан. Біләміз, Туркменстан ёпқылгича қолмақты, ментақадаги ёпық жамиятлардан бірі. Лекен Тоджикистан ва Қазақстанда хам, озгіні болса хам, сілджішлер болды, болген. Ва бўляпти, тўғрими? Тўғри, биламиз, Тожикистонда ҳам оқсашлар бор, журналистларни қамаш-қамаш давом этияпти. Агар мана шу икки давлатга қарадиган бўлсак, Қозоқистон ва Тожикистонда минтақанинг энг узоқ амалда ўтирган раҳбарлари ҳали ҳам ҳукмрон, улар Назарбоев, Раҳмон. Қозоқистонда бир на ижобий, на салбий ўзгаришлар бор, агар охирги бир 1-2 йилни олиб қарадиган бўлсак, у ерда вазият қандай бўлган бўлса, қандай контролда ushlab turilgan bo'lsa, hozirgacha shunaqa bir nima deydi, mild. O'rtacha mutadil. O'rtacha mutadil bir nazoratda ushlab turiladi ommaviy axborot vositalari. Juda ortiqcha erkinlik ham berilmaydi, juda katta bosim ham qo'yilmaydi. Bu narsa davom etyapti hali ham. Tojikistonda bo'lsa, oxirgi bir necha yilning ichida juda katta u yerda ham oqsashlar bor, ham siyosiy, ham o'sha so'z erkinligi bo'yicha. Endi siyosiy tarafdan olib qaraydigan bo'lsak, bu o'sha Islom partiyasini, Muhiddin Kabiri partiyasini yo'q qilinishi, ularning haydalishi, hibsga olinishi boshqasi va bu albatta o'z o'rnida o'sha umumiy bir erkinlik muhitiga o'z ta'sirini, salbiy ta'sirini ko'rsatdi va hozirda o'sha ijtimoiy tarmoqlarning bloklanishi, to'siq qo'yilishi, jurnalistlarning qamalishi yoki bir ta'ziqlar bo'lishi, mana yaqinda Mirsaidov Xo'jandlik jurnalistning qamalishi. U ijtimoiy tarmoq, ayniqsa Facebookda juda ham faol foydalanuvchi edi. O'sha Xo'jand, butun mamlakat, ayniqsa Xo'janddagi o'sha kuch ishlatar tizimlariga qarshi bir qarshi emas, o'shalar ishlari bo'yicha bir o'z fikrlari, xulosalari yoki o'z kuzatuvlarini yozib borardi muntazam ravishda. Va bu o'sha yoqmagan ko'rinadi. Hozirgi paytda o'sha bir tuhmatlar tufayli uni o'sha qamab qo'yishdi. Yaqinda menimcha 40 kundan o'tdi. Va oxirgi yana bir yangilik Tojikistondagi bu internetni butun monopoliyaga, davlat monopoliyasiga o'tkazilishi. Ya'ni hozir internet endi O'zbekistondagi kabi O'zbekistonda bir o'zgarishlar bo'layotganda, endi bu yerda bir yomon o'zgarishlar bo'lyapti. O'zbekistondagi kabi o'sha bitta gateway, o'sha davlat aloqa xizmati tarafi, xizmati nazoratidagi bir tarmoqdan o'tkaziladi. Bu esa bilamiz, O'zbekiston misolida juda ham salbiy oqibatlarga olib kelishi mumkin. Bu bir taraflama bloklash, bu filtrlash yoki shunaqa bir ma'lumotlarga ega bo'lmoqchi odamlarni topish, ularni aniqlashga olib keladi va menimcha bu yaxshi bir tendensiya emas bu. Biz ham doimiy ravishda mana shu yangiliklarni kuzatamiz. Xo'jandda muxbirimiz bor, Ravshan Shams bu borada ma'lumotlar berib turadi. Bizga to'lqin yana bir o'zgarishga guvohmiz. Bu ham bo'lsa o'zbek jurnalistikasining jonlangani. 2010-yilda O'shdagi voqealardan keyin o'sha paytgacha, masalan, agar O'sh haqiqiy bir chiroyli o'zbek jurnalistikasining bir markazi bo'lib kelgan bo'lsa, undan keyin bu ancha to'xtab qolgan edi, bilasiz. O'zbek axborot vositalari ancha pandemiyadan zarar ko'rgan, yopilib ketgan aksariyati va O'zbekistonda axborot vositalari mutlaq nazorat ostida bo'lgani uchun ham shunday bir davrlar bo'ldiki, o'zbek jurnalistikasi deyarli o'ldi degan bir xulosa ham qilindi. Chunki haqiqatda tanqidiy fikrlovchi, tanqidiy konkret savollarni olg'a suruvchi maqolalar, materiallar kamayib ketgan edi. Albatta, Amerika ovozi bor edi, BBC o'zbek xizmati, Ozodlik o'zbek xizmati, lekin mahalliy ravishda. Lekin mana biz hozir O'zbekistondan chiqayotgan o'zbek jurnalistlar bilan gaplashganimizda ular ancha umidga to'la. Ularning nazarida ularning o'sha o'tkirlab o'tirgan qalamlari hozir ancha-muncha ishga tushib qolgan va uning samarasini sezishyapti. Siz ham shuni sezayapsizmi? Qandaydir bir deylik, o'zbek tilidagi jurnalistikada qandaydir bir progress bormi nazaringizda? Bilaman, siz o'zbek tilida materiallarni doimiy ravishda kuzatib borasiz. Progress bor. O'sha oxirgi 1-1 yarim yil ichida katta o'zgarishlar bor. Buni tan olish kerak. Va bu chambarchas ustida O'zbekistondagi siyosiy o'zgarishlarga bog'liq ekanini ham tan olish kerak. Endi hozir bu
айтып өтөдіген болсам, бұл яңгілік емес көпшілік, енді өзгерішлер болды. Көпшілік, ұша біздің көрі өкен тамаша білерін ақсары біләді қанақ өзгерішлер болды өкені. Мен ойлаймын ке, бұл давам енерсі, бұл тренд давам етеді, ұша Өзбекстан хүкіметі қазірге қойген бір, өз алғы қойген мақсатыны амалге ашырады. Лекен, ұша мені бір хаватырге дайым, ұша бір ярым елден бір хаватырге салып келеткен бір нәрсе шуки, алдын хам қандай көп нәрсе бір кішіге бағлық болген бұсы, хазір хам көп нәрсе бір кішіге бағлық болып қолмақты. Президентке. Президентке, ха. Яни бұл кіші енді, масалан, көпчілігі айтады, Каримов хам өз президентлігінің башында көп яқшы нәрселерінің қылышке харекат қылген. Путин хам өз президентлігінің бірінші елдерінде астойдыл реформаларға бел бағлаген. Hozir ham buni Mirziyoyev misolida ko'ryapmiz. Endi bu qachongacha davom etadi? Uni checks and balances degan narsa O'zbekistonda hozircha afsuski shakllanmagan. Yo'q. Ya'ni unga qarshi bir turgan siyosiy kuch O'zbekistonda yo'q. Faqat ayniqsa Inoyatovning ketishidan keyin u yakkaxon bir liderga aylandi O'zbekistonda. Va bu juda ham yomon narsa. Ya'ni ertaga boshqa bir chap taraf bilan turib prezident bo'lding, yetar endi bo'lmas ekan bu narsalar bizga qaytishimiz kerak deydigan bo'lsa, yana o'sha boyangi vaziyat, boyangi eski tog'or, eski tosga qaytishimiz mumkin. Shuning uchun bir paytning o'zida quvonib turib xavotirdaman desam, o'sha menchi to'g'ri bo'ladi hozirgi vaziyatni bir tasvirlab berish uchun. Ehtiyotkor optimizm. Ehtiyotkor optimizm. Har qanday shunga eshitamiz. Ehtiyotkor optimizmda men hozir endi o'ylaymanki, bu narsa, bu trend prezident boshlab bergan bir o'zgarishlar davomli bo'ladi va davomliligi bizga o'sha bitta O'zbekistonda bir pokoleniya o'sishi kerakda, bir avlod o'sib ulg'ayish kerak shunaqa bir muhitda. Men doim aytib kelaman, masalan, solishtiradigan bo'lsak, agar Qirg'izistondagi o'zgarishlar 2005-yilgi bo'lgan birinchi inqilob sal o'shaga olib kelgan vaziyat sal ertaroq bo'lganda, balkim hozirdaqa bir erkin bo'lmas edi Qirg'iziston. Chunki Askar Akayevning o'sha Qirg'iziston birinchi prezidentining eng katta yutuqlaridan biri bu o'sha uning davrida, uning bir erkinlik erkin muhit yaratgan davrida bitta avlodning o'sib ulg'ayish, rahmat, o'sib ulg'ayish bo'ldi va o'sha 2005-yilgi inqilob o'sha Bishkekda bo'lganman, o'zim kuzatganman shaxsan, juda ko'p yoshlar, studentlar ko'chaga chiqqan. Siyosiy partiyalar o'sha afsuski juda ko'p yoshlardan foydalangan, keyin ularni albatta tashlab ketdi ko'pchilik. Lekin o'sha yoshlar 18 ga kirib bo'lgan 20, 21, 22 kirgan yoshlar ni ongi o'sha Akayev davrida shakllanib bo'lgandi. Agar O'zbekistonda ham hozirgi bir o'zgarishlar bo'layotgan paytda bitta avlod ulg'ayib yetsa, menimcha uje keyingi bo'ladi degan bir voqea hodisalar o'z-o'zidan bir rivojlanib ketaveradi. Ya'ni siyosiy o'zgarish nima ekanini tushunadigan avlod demoqchisiz. Shunaqa siyosiy o'zgarish nima ekanini tushunadigan, siyosiy vaziyatga o'z ta'sirini ko'rsata olishini bilgan, tushungan va siyosiy faollik bu bir oddiy hol ekani va ularning o'z huquqini talab qilish yoki o'z ya'ni davlat ular uchun ishlash aslida kerakligini tushunib yetgan avlod ulg'ayib yetsa, bu Mirziyoyevning eng katta yutug'i bo'lar edi menimcha O'zbekistonda. Va sistema ham ularga tahdid sifatida qaramaslikni o'rganish kerak. Shunday. Buning uchun o'sha hozirgi endi kompleks bir katta o'zgarishlar bo'lyapti O'zbekistonda, shunga olib borishiga men bir nima deydi bir ishonch bilan qarab turibman-da. Endi o'sha aytganing ijtimoiy tarmoqlardagi muloqotlarni titkilab tomosha qilib o'tiradigan bir jurnalist sifatida sezasizmi qandaydir bir tanqidiy fikrlash kuchayayotganini? Bor, albatta. U ayniqsa oxirgi bir yilning ichida bu juda katta o'zgarishlar bor, lekin o'sha baribir nima deydi?
ehtiyotkorlik borda, ayniqsa O'zbekistondagi foydalanuvchilar, ijtimoiy tarmoq foydalanuvchilarida ehtiyotkorlik bor. Ko'zga qarab yozish. Shunaqa, keyin o'sha bitta yagona yakkaxon liderni tanqid qilishdan qochish yoki bir nima deydi, bir vosita, har xil vositalar orqali tanqid qilishga harakat qilish, ya'ni ochiq tanqid qilish qilmaslik. Lekin baribir o'sha o'zgarishlar bor, buni tan olish kerak. O'sha hokimlarga qarshi ochiqcha aytilayotgan tanqidlar, o'sha mahalliy bir boshliqlarga yoki o'sha davlat idoralariga, idoralarning ishi haqida ochiqcha aytilayotgan gaplar, bu baribir katta bir nima deydi, bir yarim yil oldingi bo'lgan bir vaziyatga solishtirsak, bu o'rusda aytgandek nebo i zemla, bu juda ham katta farq. Bilasizmi, jurnalistlar nima deyishyapti? O'zbekistonlik aytishyaptiki, to'g'ri, biz balki hozir to'g'ridan to'g'ri prezidentni tanqid qila olmasmiz, lekin prezidentning o'zi jamiyatdagi tub muammolarni ko'tarib chiqayotgani biz uchun qalqon sifatida turib bermoqda. Ya'ni prezident bu muammolarni ko'taryaptimi, demak endi biz borib uni chuqurroq o'rganib biz olib chiqishimiz mumkin. Hozircha shuning o'zi katta bir progress deyishdi bizga jurnalistlar. Albatta, shunaqa. Siz demak shunday bir tahlilga qo'shilasiz. Prezident o'zi buni boshlab bermaganida, menimcha jurnalistlar, na oddiy o'sha internet foydalanuvchilari bunga jur'at qilisha olmasdi O'zbekistonda. Chunki o'sha oxirgi, ayniqsa oxirgi yillarda Karimov davrining oxirgi yillarida juda ham katta qo'rquv shakllanib bo'lganida, ham jurnalistlarda ham oddiy o'sha axborot vositalarini o'sha auditoriyasida ham. Shuning uchun agar to'g'ri prezident boshlab bermaganda bu narsa bo'lmagan bo'lardi. Chunki bu katta hissasi aslida Mirziyoyevning. Yangiliklar va materiallarimiz bilan saytimiz va ijtimoiy tarmoqlardagi sahifalarimizda tanishib boring. Bilishimizcha, saytimiz hozir O'zbekistonda ochiq. To'siqlar olib tashlangan. Siz bemalol kira olyapsizmi? Bilishni istar edik, yozing iltimos. Dasturimiz esa davom etadi. Yolg'izlar uchun robot hamrohlar. Nyu-Yorkda josuslar muzeyi ochildi. Baltimore'ning elga tanilgan ijodkori. Tafsilotlar dasturimiz davomida. Siz Amerika ovozi telekanalini tomosha qilyapsiz. Hayot va zamondan qanchalik nolimaylik, hozirda insoniyat uzoqroq umr kechirmoqda. Jahon sog'liqni saqlash tashkilotiga ko'ra, yolg'iz yashovchi qariyalar soni ortib boryapti. Yolg'izlik, depressiya, jamiyatdan ajralib qolish kabi muammolarga yetaklashi mumkin. Las-Vegasdagi elektronika iste'molchilari ko'rgazmasida yaqinda yangi robot namoyish qilindi. Hi, my name is Ellie Q. Ellie Q'ning na oyoq qo'li, na yuzi bor. U umuman inson qiyofasiga yaqin bo'lmagan robot. Biroq gapiradi, suhbatdoshini faol muloqotga chorlaydi. You are not on your track towards completing your goal. Kun bo'yi o'tiribsiz, bunaqada maqsadingizga erisha olmaysiz. Yurishingiz kerak, deya eslatadi robot. Robot muloqotni jonlantirish uchun suhbatdosh harakatlariga taqlid qila oladi, hatto askiyalar aytadi. Why did King Kong climb the Empire State Building? Ellie Q yaratilishida hamkorlik qilgan Doris Kuller uni shunchaki gapirib turadigan robotlardan farqli, faol, yordamchi deydi. U qo'ng'iroqlarga javob beradi, elektron xatlarni o'qiydi, hatto musiqa ham chaladi. Bunday robot orqali dunyoda kuchayib borayotgan demografik muammoni hal qilish maqsad qilingan. Demografik o'zgarish dunyoni o'zgartirmoqda. Masalan, Xitoydagi bittagina farzand ko'rish siyosati aholining qarishi, keksalar ko'payishiga sabab. Yoki Yevropa. U yerda bir nechta 10 yillardan buyon tug'ilish keskin kamaygan. Bularning hammasi global muammoga yetaklaydi. Maqsad qariyalarni harakatsizlikdan asrash, jamiyatdan uzilmasligini ta'minlash, deydi Sezgi robotlari kompaniyasidan Dor Skuler. Robotlar faqat keksalar uchun. Ellie Q roboti keksa hamrohining ehtiyojlarini, muhitni, uning kimligini tahlil qilgan holda vaziyatga mos muloqot yarata oladi, deydi Dor Skuler. Lekin robot odam o'rnini bosishga mo'ljallanmagan. Aksincha, qariyalarni harakatsizlik, tushkunlik, jamiyatdan ajralib qolmaslik va yaqinlar bilan aloqasini ta'minlashni
ko'zda tutadi. Robotlar 2018-yil oxirida sotuvga chiqishi rejalashtirilayotgan bo'lsa-da, narx masalasida kompaniya hali bir qarorga kelgani yo'q. Farog'at Eshbekova, Washington. Ayg'oqchilik oson ish emas. Bunda inson nafaqat noyob ko'nikmalarni o'zlashtirishi, balki asbob-uskunalar zamonaviy texnika bilan ishlashda ham mohir bo'lishi kerak. Nyu-York shahrida ochilgan yangi muzey josuslik mahoratini ochib beradi. Shpionlik sirlarini bilib olasiz. Spyscape muzeyining maqsadi josuslik kasbi mahoratlarini ko'rsatish. Muzeyga kelganlar nafaqat tomosha qilishi, interaktiv loyihalarda qatnashib o'zini ayg'oqchi sifatida sinab ko'rishi mumkin. Ayg'oqchilik mahorati haqiqatni aniqlash, so'roq qilish, lazer tunnellaridan o'tishdan iborat va tezlik muhim. Jarayonni maqsadli sayohat desa ham bo'ladi. Shaxsingizni tasdiqlovchi tasma beramiz. Shu orqali ko'rgazma zallarida yurib, ayg'oqchi rolida o'zingizni sinab ko'rasiz. Bunda xavf-xatarga chidamlilik, zakovat darajasi, shaxsiyatingiz, mahoratingizga qarab qay darajadagi ayg'oqchi bo'lishingiz mumkinligini aytamiz, deydi muzey xodimi Shelby Pritchard. Muzeyda 7-ta ko'rgazma zali bor. Ko'rgazmaga 2-chi jahon urushi paytida Germaniya harbiylari qo'llagan Enigma shifrlash mashinkasi ham qo'yilgan. Yoki Anonymous Global Hackerlar guruhi kiygan niqoblar. Ba'zilariga guruh a'zolarining kodlangan nomlari tushirilgan. Truth sample collected. Muzeyni yaratishda sobiq josuslar, hakerlar, razvedka agentliklarining hissasi bo'lgani uchun ham ayg'oqchilik sirlari ochiq-oydin, ishonarli ifodalangan. Farog'at Eshbekova, Amerika ovozi, teleradiosi uchun. Navbatdagi lavhamiz qahramoni Maryland shtati, Baltimor shahri farzandi. Qayg'u, hasrat, g'amni ifodalovchi blues musiqa janrida ijod qiladi. Uning shaydolari bu xonandani maroq bilan tinglaydi. My name is Ursula Ricks, I'm from Baltimore, Maryland. I'm a soul funk blues singer. Ismim Ursula Ricks, Baltimordanman. Yurak, dard, hasrat kuychisiman. 35 yillardan beri musiqa bilan shug'ullanaman. Texasda o'sganim uchun irqchilikka ikki nuqtai nazardan qarayman. Onam, buvim, amakilarim faol bo'lishgan. Hukumatga qarshi namoyishlar, norozilik chiqishlari meni doim hayratga solardi. I have a very eclectic cultural group. Konsertlarimizga kelayotganlar dunyoga keng ko'z bilan qaraydigan odamlar. O'zim jamoatchi faolman. Ijrolarim orqali men kabi qora tanlilarning dardini, hayotini kuylayman. Nega aynan shu qo'shiqni tanlaganimni, bu ijro orqali men o'zim uchun nima olaman u boshqalarga nima bera olishimni ham aytib o'taman. Blues is emotion music. If anybody ever says to you they don't like the blues, they're spiritually dead. Blues musiqasi aslida ham his tuyg'ularini ifodalovchi janr. Uni tushunmaydigan odamning qalbi ko'r. Bu janrdagi musiqa siyosiy qarashlarini ham ifodalay oladi. Odamlarni birlashishga, yaxshilik qilishga chorlaydi. We all procreate, we all grow. Fikrlarimiz, jamiyatimiz doim o'zgarib boradi. Farzandlarimiz, kelajak avlod haqida qayg'urib yashayapmiz. Bag'ri keng, tolerant jamiyat bo'lishimiz kerak. Vahiy Ahanyan, Farog'at Eshbekova, Amerika ovozi, Washington. Bugungi dasturimizni shu yerda yakunlaymiz, lekin siz bilan saytimiz va ijtimoiy tarmoqlar orqali aloqadamiz. Tinchlik, xotirjamlik sizni aslo tark etmasin. Xonadoningizdan xushxabar armasin. Yangiliklar bilasiz amerikaovozi.com'da. Vashingtondan men Navbahor Imamova. Yaxshi dam oling.